Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar, aziz muxlislar. Men Abdug'oppor akamga bir narsa va'da qildim. Bugun Xudo xolasa shu va'dani ustidan chiqamiz. Ana, qilichide. Qutlug' bo'lsinmi? Qutlug'. Farzand bo'lsin. Tuflasini ham. Ana. Astim shum yo'qdimi aka gapingiz? Normalmi? Ha, normal. Bo'ldi, rahmat ayting Dilmurod Yaxshi akaga. kunlarga buyursin. Akam doim to'ylarda ko'rishib, yaxshi kayfiyatda, maza qilib ashlarni, toybolani, haligi bog'dari iti-tijonda aytib yuraversin akam. Gap so'z yo'q akam. Legenda akam. Qutlug' bo'lsinmi? Dilmurod akani ishga rivoj omad tilayman. Muxlislari. Muxlislarga rivoj omad tilayman. Marhamat.